Siz ham YouTube kanal ochmoqchimisiz, lekin qanday yo'nalishda boshlashni bilmaysizmi? Bugun men sizga 2025-yilda Amerikan YouTube'da doim trendda bo'lib keladigan top 5 ta yo'nalish haqida ko'rsatib beraman. Bu yo'nalishlar orqali nafaqat obunachi, prosmotrlar, balki minglab dollarlar ishingizga. Shunchaki diqqat bilan videoni oxirigacha tomosha qiling. Video oxirida aynan siz uchun bonusimiz ham bor. Demak, kompyuter ekraniga o'tamiz. Demak, yo'nalishlardan birinchi yo'nalishimiz Tiles Hop yo'nalishi va kanal PowJump. Demak, bu kanal 257 ta video bilan 68900 ta obunachi to'plaganiga 69000 ta desa ham bo'ladi. Demak, kanalda ko'rishingiz mumkin, aynan Tiles Hop bo'yicha aynan hozirgi trendda qo'yyapti. Aynan hozirda eng rivojlanayotgan Tiles Hop yo'nalishidagi kanallardan biri. Mana shu. Demak, ko'rishingiz mumkin. Prosmotrlardi. Juda ham zo'r prosmotrlar. Demak, eng populyar videosi, eng ko'tarilgan videosi 2 hafta oldin 2.800.000 prosmotr to'plagan. Ichiga kirib ko'ramiz. Demak, videoni ko'ramiz. Bu boshlanish uchun boshlanish trend green screen qo'shgan va 2-1 ham qo'ygan green screen. 3 ta green screen ishlatilgan mana shu o'zini. Los tralaleritos dicen tralalala, tralalala. Las vaquitas saturnitas dicen mo mo mo. Los rulifulitos dicen bla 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 bla. Los chimpancinitos dicen pananini. Los capuchinitos dicen asesini, asesini. Los crocodilitos dicen cabum cabum. Los didilitos dicen la. Las tralaleritas dicen bu videoni demak, ko'rishingiz mumkin. Xuddi mana shunday videolar qo'yadi. Shunchadan prosmotrlar to'playdi o'shanga yarasha. Demak, endi bu kanalni daromadini ko'ramiz. Demak, PowJump deb qidiruvga yozamiz va mana shu kanal daromad. $2900 dan $46000 ya'ni kamida oyiga bu inson 2500, juda kamida. Lekin o'rtacha 2800-2900 topadi. Demak, bu ikkinchi kanalimiz Anzax Football. Demak, xuddi mana shunday videolar qo'yadi. Demak, bittasini ko'ramiz. Mana shu. Har futbolchilarni bittadan golni qo'yib, yoshini yozib chiqadi. Muzikaga moslab. Chiroyliroq golni qo'yib. Só me aponta o trilha, tu nunca prestou atenção. Quando fuzil, toma só rajadão. Ular penaltilar bo'yicha shunday video ustiga bir nechta futbolchilar qo'yib, o'shalarni har xil o'sha penaltilarni bitta yo'nalish bo'yicha chiqadimi, o'sha bo'yicha chiqarib yuboradi. Ya'ni penalti bo'yicha boshlanib, penalti bo'yicha, shtraf bo'yicha, shtraf bo'yicha shunday olib borgan. Xuddi mana shunday videolar bilan bu kanalimizni endi daromadini ko'ramiz. Demak, bu Anzax Football. Demak, chiqmadi. Mana shu kanal. Hop, $7200 dan $116000gacha. Ya'ni bu degani kamida oyiga bu inson $7000 topadi. Mana shunday oddiy videolar bilan oyiga $7000 topadi. Va bu 3-kanalimiz, ya'ni sun'iy intellekt ASMR yo'nalishi AI video kanali. Demak, mana shunday ASMR videolarni sun'iy intellekt orqali jonlantirib
tayyorlab qo'ygan. Popular videosi 244 ming prosmotr, 12 kun oldingisi mana shunday videolar. Buni mana shunday nima deydi? Asmar videolarda qo'ygan. Endi bu kanalda daromadini ko'ramiz. Emamiya ai mana shu kanal. Ko'rishingiz mumkin $110 dan $1800gacha. Ya'ni bu kanal o'rtacha $100, $150 topadi oyiga. Ya'ni nega men shunday daromad bo'lsa ham ko'rsatyapman? Ya'ni bu yo'nalish shu 1-2 oy ichida juda ham ko'tarilib ketadi. Mana shu asmar yo'nalishi, ya'ni mana shu sun'iy intellekt yo'nalishlari barchasi 5-6 oy ichida juda ham zo'r ko'tariladi. Shuning uchun men sizlarga ko'rsatyapman buni. Demak, bu 4-kanalimiz, ya'ni Angela 2 kanali. Angela yo'nalishi, Angela 2 yo'nalishi. Demak, jonli efir qilayotgan ekan bu inson. Demak, mana shunday prosmotrlar to'plagan. Kuniga 2 tadan video qo'yar ekan. Lekin o'rtada uzilishlar ham bo'lar ekan. Demak, bitta videosini ko'ramiz. Ko'rishingiz mumkin. Bitta Angelani o'ynab qo'ygan, ikkinchisini ham o'ynab bitta ekranda joylashtirib qo'ygan. Demak, bu kanalda daromadini ko'ramiz. Angela demak, bunday emas ekan, Angelani o'zi ekan. Mana shu kanal oyiga $441 dan $7100gacha, ya'ni oyiga $450-500 topadi mana shu kanal. Juda ham yaxshi va yasayotgan videoga yarasha juda ham zo'r. Ya'ni boshlang'ichlar uchun, ya'ni boshlamoqchi bo'lsangiz YouTube'da juda ham zo'r yo'nalish bu. Juda ham sizga mos keladigan yo'nalish boshlash uchun. Kam vaqt sarflab juda ham yaxshi pul ishlash. Bu yo'nalishimiz futbol yo'nalishi, Futbol X kanali. Juda ham zo'r shortslar chiqaradi, lekin u shortslar tayyorlash juda ham oson. Mana shu prosmotrlar to'plagan 700 ming prosmotr. Eng popular videosi 20 million prosmotr to'plagan. Caixa tá preparada pra foder sua safada. Pense entrando na piroca, sua piranha safada. Vem, Round 1, Round 2, Round 3. Bunda esa futbolchilarni oldingi avloddan hozirgi avlodgacha ajdoddan. Demak, bu kanalda daromadini ko'ramiz. Futbol X 10 $20 ming dan $316 ming gacha. Juda ham zo'r daromad. $20 ming topar ekan, kamida mana shu inson mana shu kanalda o'zidan. Juda ham zo'r daromad. Ya'ni kuniga 2 ta yoki 3 ta shorts chiqarib bunday daromad qilish bu juda ham realniy natija. Har bir yo'nalish trendda. Wow. Bu yo'nalishlar orqali Amerikada minglab dollarlar ishlanmoqda. Endi navbat aynan sizga. Qaysi yo'nalishni tanlaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring. Agar siz ham YouTube orqali shunday minglab dollarlar ishlashni xohlasangiz, opsioniyada qoldirgan Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'ysangiz, o'sha yerda to'liqroq ma'lumotlar olishingiz mumkin. Agar sizda YouTube bo'yicha savollaringiz bo'lsa, aynan mana shu botga yozsangiz, men sizga 24 soat ichida javob beraman.